Bismillahirrohmanirrohim. Mana bu darsimiz 12-dars. 12 dars, ya'ni bir oy bo'ladi. Bir oy ichida o'rgangan narsangiz nima deb savol bersa, mana shu rasmda turgan boblarni aytsangiz bo'ladi. Endi ichida siz qanday mashq qildingiz? A? Qanday mashq qildingiz desangiz, buni hozirgi mana o'qishimiz o'zi ko'rsatib beradi. Ha? Kelishdingmi, domla? Hozir mana o'qiysizlar. Bu o'qishingiz nima bo'ladi, domla? O'qishingiz sizni bir oy davomida nima qilganingizni ko'rsatib beradi. Kelishdikmi? Ova. Navasibul mudori', jawazimul mudori', jumla. Bularni o'tganmiz, bir qator tartiblab qo'yamiz. Ha? Navasibul mudori'ni o'tganmiz. Jawazimul mudori'ni ham o'tganmiz, bir qator tartiblab qo'yamiz. Bo'rami? Bulut. Bulut. Xo'p. Qani bo'lmasam, bismillahirrohmanirrohim. Fe'li amrni siz daraba yadribudan tuslab berasiz. Tuslab berganingizdan keyin bitta-bitta i'roblab berasiz. Bu o'tilgan dars, bir qator tekshirib olamiz. Kimda savol bor o'tgan darslardan? O'tgan darslardan ekan. Alaykum assalom. Bugun hamma qatnashsa bo'ladi, kim qatnashsa ham. Labbay, domla. في محل انت شوفيتم. Fi mahalli degani yaqinda, masalan, rajulunda marfu ekanligini ko'ryapmiz-ku, to'g'rimi? Bu oddiy ismda butun i'robi o'zgarmaydigan kalimalar kelib qolsa, shunda biz buni o'zi o'zgarmaydi, asli o'zgarmaydi. Agar o'zgargan bo'lganda mana bu o'rinda kelardi deb aytamiz. O'shani fi mahalli deydi, o'rnida deymiz. Raf o'rnida, nasb o'rnida deb aytiladi. O'zi o'zgarsa-chi, uni mansub deb aytardik. Bo'ladimi? Xo'p, qani bo'lmasam Ibroyeva Rayana, sizdan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Mu'rabatlar qaysilar? Necha qismga bo'linadi? Fi ikki qismga bo'linadi. Fi mahalli la mahalla lahu min al-i'rob. Xo'p. Mu'rabatlar. Mabniyatlar emas, mu'rabatlar haqida ketdi gap. Necha qismga bo'linadi? Ikkiga. Mu'rabatlar ikki qismga bo'linadi. Harakat bilan i'roblanadigan va harf bilan i'roblanadi. Harf bilan i'roblanadiganlar bor. Harf bilan i'roblanadiganlar qaysi? Musanna, jam muzakkar salim, tak asmaul xomsa, af'al xomsa. Bular nima bo'ladi? Harf bilan bo'ladi. Xo'p. Harakat bilan bo'ladiganlari-chi? Ism mufrad, jam taksir, jam muannas salim, fe'l mudori'. Yaxshi. Bu Ibroyeva opasimi, ukasimi, singlisimi? Singlisi. Rayana, a? Ova. Rayana kichkinasi, Rahima kattasi, a? Ova. Yaxshi. Qani bo'lmasam siz idribni darabadan amr yasangchi? Daraba yadribu idrib bo'ladi. Idribni tuslab bering amirda endi. أنت اضرب، أنتما اضربا، أنتم اضربوا، أنتِ اضربي، أنتما اضربا، أنتن اضربن. Bo'ldi. Endi i'roblang. Idrib fe'l modi, fe'l amr. اضرب فعل أمر مبني على السكون، لا محل له من الإعراب. اضربا فعل أمر مبني على حذف النون، لا محل له من الإعراب. اضربوا فعل أمر مبني على حذف النون، لا محل له من الإعراب. اضربي فعل أمر مبني على حذف النون، لا محل له من الإعراب. اضربا فعل أمر مبني على حذف النون، لا محل له من الإعراب. اضربوا فعل أمر مبني على السكون، لا محل له من الإعراب. Yaxshi. Siz o'sha yordam berayotgan domlamiz bor-ku, yoningizdagi domla. Shuni darsdan boshqa paytda yordam bering deb qo'ying. Mana uyda o'qiyotganda takrorlarda yordam bersa yetadi. Dars paytida chalg'itmasinlar-da. Kelishdikmi? Ibroyeva Rahima. Assalomu alaykum. Siz, alaykum assalom. Keyingi fe'lni qilib bering, qani. أنت اكتب، أنتما اكتبا، أنتم اكتبوا، أنتِ اكتبي، أنتما اكتبا، أنتن اكتبن. أنت اكتب، اكتب فعل أمر مبني على السكون، لا محل له من الإعراب. أنتما اكتبا، اكتبا فعل أمر مبني على حذف النون، لا محل له من الإعراب. أنتم اكتبوا، اكتبوا فعل أمر مبني على حذف النون، لا محل له من الإعراب. أنتِ اكتبي، اكتبي فعل أمر مبني على حذف النون، لا محل له من الإعراب. أنتما اكتبا فعل أمر مبني على حذف النون، لا محل له من الإعراب. أنتن اكتبن فعل أمر مبني على السكون، لا محل له من الإعراب. Yaxshi. Mabniyatlar necha qismga bo'linadi? Mabniylar ikkiga bo'linadi. Qaysilarga? في محل رفع، أو في محل لا محل له من الإعراب. Qaysilar fi mahalli, qaysilar la mahalla? في محل اسم الإشارة، اسم موصولة، ضمير. لا محل له فعل أمر، فعل ماضي، عن جميع الحروف. Yaxshi. Af'al khamsani i'robichi? أفعال خمسة إعراب يرفع بثبوت النون، وينصب ويجزم بحذف النون. Yaxshi, tamom, sizniki ham. Zo'r. Ashimova. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Buni amrini yasangchi. أنت افتح، أنتم افتحا، أنتم افتحوا، أنت افتحي، أنتما افتحنا، أنتما افتحا، أنتم افتحنا. Antunna iftahna. أنتن افتحنا. I'roblang. افتح، أنت افتح فعل أمر مبني على السكون، لا محل له من الإعراب. أنتم افتحا فعل أمر مبني على حذف النون، لا محل له من الإعراب. أنتم افتحوا فعل أمر مبني على حذف النون، لا محل له من الإعراب. أنتم افتحوا. أنتم افتحوا فعل أمر مبني على حذف النون، لا محل له من الإعراب. أنت افتحي، أنت افتحي فعل أمر مبني على حذف النون، لا محل له من الإعراب. أنتم افتحا فعل أمر مبني على حذف النون، لا محل له من الإعراب. أنتم افتحنا فعل أمر مبني Antunna iftahna. أنتم افتحنا فعل أمر مبني على السكون، لا محل له من الإعراب. Jam muzakkar salim i'robi. رفع Yurfa'u. يرفع. بالواو وينصب بالألف و جمع مذكر سالم. ويجر بالياء. أقسام الاسم. أقسام الاسم: ألف مذكر مؤنث. Sizlar uyda ko'proq qaytaring mashqlarni. Ibragimova Azizaxon. Shu yerdaman domla. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alima ya'lamu i'lam. I'lam i'lama i'lamu i'lami i'lama i'lamna. i'lam فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. اعلما فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. اعلموا فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. اعلمي فعل أمر مبني على فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. اعلما فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. اعلمنا فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. Mu'rabatlar necha qismga bo'linadi? Mu'rabatlar ikki qismga bo'linadi: bil harakat va bil huruf bo'ladi. Bil harakatlar mufrad, jam'u taksir, jam'ul muannas salim, fi'lul mudari'. Bil huruflar musanna, jam'ul muzakkar salim, asmaul khamsa wal af'alul khamsa. Jam muzakkar salimda mana bu jumlani i'roblang. Al-muslimuna yusalluna. المسلمون يصلون. المسلمون مرفوع وعلامة رفعه واو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم. يصلون ذي يصلون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة. لأنه لا، لأنه من الأفعال الخمسة. Yaxshi domla. Asmaul xomsadan i'robi, af'alul xomsadan i'robi. أفعال الخمسة يرفع بثبوت النون، ينصب ويجر بحذف النون. أسماء الخمسة يرفع بالواو، ينصب بالألف، يجر بالياء. Zo'r domla. Jalilova Shukrona. Rahmat. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Qani keyingi fe'lni qilingchi. Fahima yafhamu ifham ifham ifhami ifhama ifhama ifhamu ifhamna. ifham فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. افهمي فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. افهما فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. افهموا فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. و افهمنا فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. Amr fe'lini qanday yasaymiz? Amr fe'lini birinchi muzori yasab olamiz va uni uchinchi Yo'q, muzori emas. harakat. Muzorini jazmidan yasaymiz. Ha, muzorini jazmidan yasaymiz va masalan, yasaganimizdagi uchinchi harfi domma bo'lsa, alifga domma qo'yamiz, agarda fatha yoki kasra bo'lsa, kasra qo'yamiz. Aqsamul fi'l. Aqsamul fi'l: modi, mudori va amr. Mabniyatlar. Mabniyatlar ikkiga bo'linadi. Ular fi mahalli va la mahalla lahu min al-i'rob. Qaysilar? Fi mahalliga domirlar, ismul ishora va ismul mavsulalar, la mahalla lahu min al-i'robga bo'lsa. Huruflar fe'l modi va fe'l amr. Zo'r so'z ekan. Oyisha Abdurahim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keyingi fe'l. سمع يسمع اسمع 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 اسمعوا اسمعي اسمعنا. اسمع فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. اسمع فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. اسمعوا فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. اسمعي فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. اسمعنا فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. Yaxshi. Af'al xamsalardan bittasini olamiz. Masalan, yaktubani. Raf, nasb, jazm holatiga bittadan misol keltirib i'roblaymiz. أفعال Hop, bittadan fe'l olaman o'zim. Yaktubanini oling mana af'al xamsalardan bittasi. Rafga qo'ying, nasbga, jazmga qo'ying. Hop. الطالبان يكتبان. الطالبان فعل مرفوع علامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين. يكتبان فعل مضارع مرفوع علامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة لأنه من الأفعال الخمسة. Endi nasbga. الطالبين. Yo, الطالبان emas, Ha. Nimani o'zini, fe'lni o'zini. الطالبان لن bilan. الطالبان لن يكتبا. يكتبا فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه حذف النون نيابة عن الضمة لأنه من الأفعال الخمسة. لن حرف نصب birinchi. لن حرف نصب، لن حرف نصب مبني على السكون لا محل له لن. من الإعراب. Harf bo'lgandan لا keyin محل له to'g'ridan to'g'ri i'robda o'rin yo'q bunga. لا محل له من الإعراب. لم يكتبا فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه حذف النون نيابة عن الضمة لأنه من الأفعال الخمسة. Endi jazmga. لم يكتبا لام حرف جزم مبني على السكون لا محل له من الإعراب. يكتبا فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه حذف النون نيابة عن الضم عن السكون لأنه من الأفعال الخمسة. Yaxshi. Zo'r. Qani keyingi domlamiz. Endi Sapoyev Abduvali. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. علم علم amri i'lam bo'ladi. I'lam i'lama i'lamu i'lami i'lama i'lamna. اعلم فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. اعلما فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. اعلموا مبني على السكون لا مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. اعلما مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. إعلامي مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. إعلام إعلام مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. إعلامنا مبني على السكون لا محل له من الإعراب. Mu'rabat mabniyatlar. Necha qismga bo'linadi? Mu'rabat ikki qismga bo'linadi: harakat bilan va harf bilan. Harakat bilaniga mufrad, jamu taksir, jam muannas salim va fe'l mudori kiradi. Keyin harakat harf bilaniga musanna, jam muzakkar salim, asmaul xamsa va af'alul xamsalar kiradi. Keyinda mabni ham ikkiga bo'linadi: fi mahalli va la mahalla lahu min al-i'rob. Mahalliga domir, ismi ishora va ismi mavsulalar kiradi. Keyin la mahalla lahu min al-i'robga esa harf, keyin fe'l amr, keyin fe'l mozi. Jaa akhuka i'rob birinchi. Jaa afuka, afuka dedingizmi, ustoz? جاء فعل ماضي مبني على الفتحة لا محل له من الإعراب. أخو. Marfuun alamatu rafihi vav niyabatan anil damma li'annahu asmaul khamsa. Minal asma'il khamsa. Minal asmaul khamsa va huwa mudof ka zamir muttasil mudofin ilayh. Ra'aytu akhaka. Ra'aytu akhaka. Ra'aytu, ra'ay fe'l mozi mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Tu zamir muttasil mabni ala al-damma fi mahalli, keyin akhuka dedik ustoz, akhaka, akha. Akhaka. Ha, ismu mansubun alamatu nas ismu mansubun alamatu nasbihi alif niyabatan al-fatha li'annahu min al-asma'il khamsa wa huwa mudaf ka zamir muttasil mudafin ilayh. Sallamtu ala akhika. Sallamtu ala akhika. Sallam fe'l mozi mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Ka zamir muttasil mabni ala al-fatha fi mahalli akhi akhika mabni ala ismi majrur mabni ismu majrur وعلامة جره وعلامة جره يا نيابة عن الكسرة لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف كضمير متصل مضاف إليه. Zo'r. Zo'r sizniki ham. Muzayyana, Andijon. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Davom ettiramiz. Hop, hasibaga yetganda, hasiba yahsibu ihsib. Ihsib, ihsiba, ihsibu, ihsibi, ihsiba, ihsibna. احسب فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. احسبنا فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. احسبا فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. احسبوا فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. احسبي فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. Hop. Musannani i'robi. مثنى إعراب يرفع بالألف وينصب ويجر بالياء. G'ayri munsariflar qaysi? G'ayri munsariflar ularni i'robimi? Qaysilar g'ayri munsarif? يرفع بالضمة وينصب ويجر بالفتحة. Yo'q, i'rob emas. G'ayri munsariflar qaysilar? Anaqa Har kuni tanvin olib qabul qaytaryapsizlarmi? qilingan. Sabablari bor edi-ku, g'ayri munsarif bo'lish sabablari. Mana bu sababli g'ayri munsarif bo'ldi deb. Anaqa tanvin qabul qilmaydigan. O'zi yaxshi o'qishingiz, domla. Xo'p, bo'lmasam uhibbu Usmana. I'rob nechi? Ana uhibbu Usman. Ha, ana uhibbu Usmana. أنا مبني على السكون. ضمير منفصل. ضمير منفصل مبني على السكون. أحب فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة فعل ظاهرة. مضارع. فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة. عثمان مجرور وعلامة جره مجرور وعلامة جره فتحة نيابة عن الكسرة لأنه غير منصرف. Fath g'ayri munsarif bo'lishi shart emas-ku, oldiyku, oddiyku bu. عثمان Mansub va alamat nasbi fatha zohira. Uhibbu Usman. Sallamtu ala Fatimata. Nima dedingiz, ustoz, eshitilmay qoldi. Sallamtu ala Fatimata. Sallamtu. Sallamtu, sallamtu. Ha. Sallamtu ala Fatimata. Fotimaga salom berdim. Sallam fe'li madin mabniun ala sukun. Tu La ضمير mahalla lahu متصل. min al-i'rab. لا محل له من الإعراب. تو ضمير متصل مبني على الضم. على حرف جر مبني على السكون. Mabni ala dam fi mahalli deb to'xtaysiz-ku. علانية. Sallam هنا tu. تو Tu ضمير haqida ketyapti. متصل. Mabni ala dam fi mahalli. أها. مبني على الضم في محل على حرف جر مبني على السكون، لا محل له من الإعراب. Keyin Fatimatu مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة. Ala Fatimata. Ala Fatimata. على فاطمة مجرور وعلامة جره فتحة نيابة عن الكسرة لأنه غير منصرف. Hop. Biloliddin Sunnat o'g'li. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Eshitaman. Alaykum assalom. Har kun mashq qilyapsizlarmi orqa takrorlarda? Savol javoblar. Ha, inshaalloh siz. Takrorlar jamoa bilan 2 kunda bir, har kuni mashq bo'lyapti lekin. Konspektlashtirish va mashq o'qiyapmiz. O'tgan darslarni ham qilyapsizlarmi? Ha, o'tgan darslarni, har bitta o'tgan darsimizni umumiysini o'zimiz ko'ryapmiz, lekin bitta o'tgan darsni birga qilyapmiz siz. Hop, o'sha ko'rayotgan bo'lsangiz bo'ldi. Fe'l mudori'ni tushlanchi? Fe'l mudorimi? Yadribu, yadriban, yadribuna, tadribu, tadribani, yadribna, tadribu, tadriban, tadribuna, tadribina, tadribani, tadribna, adribuna, adribu. I'roblang. I'roblang. Demak, yadribu fe'l mudori marfu', alamat rafi dammatu zahira, yadribani fe'l mudori marfu', alamatu raf'ihi thubutun nun niyabatan 'ani ad-dammati li'annahu min af'al khamsa. يضربون فعل مضارع مرفوع علامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة لأنه من أفعال خمسة. تضرب فعل مضارع مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة. تضربان فعل مضارع مرفوع علامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة لأنه من أفعال خمسة. يضربن فعل مضارع يضربن فعل مضارع مبني على السكون وفي محل رفع. تضرب في المضارع مرفوع علامة رفعه الظاهرة. تضربان في المضارع مرفوع علامة رفعه النون ثبوت النون نيابة عن الضمة لأنه من أفعال خمسة. تضربون في المضارع مرفوع علامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة لأنه من أفعال خمسة. تضربين في المضارع مرفوع علامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة لأنه من أفعال خمسة. تضربان في المضارع مرفوع علامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة لأنه من الأفعال خمسة. تضربن في المضارع مبني على السكون وفي محل رفع. أضربه في المضارع مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة، ونضربه في المضارع مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة. Yaxshi, tamom. Jam muannas salimga raf, nasb, jarga misol keltirib i'roblangchi. Jam muannas salimga masalan, antunna muslimatun marfu alamat rafihi dammatu zahira. Lekin Antunna ham qo'yibdi. Uzr. Antunna damir munfasil. ضمير منفصل مبني على فتحة في محل مسلمات مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة. عند ونحن رأيت مسلمات يعني رأيت في الماضي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. تو ضمير متصل مبني على الضمة في محل ومسلمات منصوب علامة نصبه كسرا نيابة عن الفتحة لأنه جمع مؤنث سالم. وفي مسلمات في حرف جار مبني على السكون لا محل له من الإعراب. مسلمات مجرور علامة جره كسرة ظاهرة. Zardon. Abdujalil va Fatima. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keyingi nima i'rob davom ettiringchi. Naimami? Naima yan'amu. Hasibani qildi, Sami'a Hasibani qildilarmi? Ha, Hasibani qildilar. Xo'p, Naimadan boshlang. Naima. Naima yan'amu. Ha, muzorida ustoz. Naima yan'amu, in'am bo'ladi amrda. In'am, in'ama, in'amu, in'ami, in'ama, in'amna. In'am فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. إنعما فعل أمر مبني على حذف النون لا مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. إنعامو فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. إنعامي فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. إنعما فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له من الإعراب. إنعمنا فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. Yaxshi. G'oyir munsarifni raf, nasb, jarga misol keltiringchi. Masalan, haza Usmanu. I'rabli. هذا اسم إشارة للقريب مبني على السكون في محل عثمان. عثمان اسم مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة. Yaxshi. رأيت. Endi innal masajida jamilatun. Innal masajida jamilatun. إن المساجد جميلة. إن حرف نصب مبني على فتح لا محل له من الإعراب. مساجد اسم منصوب علامة نصبه الفتحة الظاهرة. جميلة اسم مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة. Endi nazartu ilal masajidi. نظر في الماضي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. ضمير متصل مبني على الضم في محل إلى حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. مساجد اسم مجرور علامة جره الكسرة ظاهرة. Yaxshi. Zo'r sizga ham. Bintu Bahodir. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom. Keyingisini qilaymi ustoz? Ukrum. Karuma yakrumu deb boshlaysan. Karuma yakruma Yakrumu. Ukrum. Ukrum, ukrum, ukruma, ukrumu, ukrumi, ukruma, ukrumna. أكرب فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. اكتب فعل أمر مبني على الحذف النون لا محل له من الإعراب. اكتبوا فعل أمر مبني على الحذف النون لا محل له من الإعراب. اكتبي فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له إعراب. اكتب فعل أمر مبني على حذف النون لا محل له إعراب. Keyingisi اكتبنا فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. Yaxshi domla. Qani af'al khamsadan i'robi? أفعال الخمسة إعرابة يرفع بثبوت النون يجزم وينصب حذف النون. Jam muannas salim i'robichi? جمع مؤنث سالم يرفع بالضمة ينصب ويجر بالكسرة. Yaxshi, sizniki ham. Zo'r domla. Abu Bakr Fayzullayev. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom. Tugadimi bu? Hasuna qoldi. Hasuna yahsunu ahsunu. Hasuna yahsunu ahsun. Ahsun ahsuna ahsun ahsin ahsuni ahsuna. Yo'q. Uhsuni, uhsundan boshlamas. Uhsun, uhsuna, uhsunu. Uhsuna, uhsunu, uhsun. أحصني Uhsuni. أحصنه Uhsuni. أحصنه Uhsuna. Boshqa ratda. Uhsuni, uhsuna, uhsunna. Hozir Yaxshi. aytmaysiz? Kelyapti. Fe'l mudoreni raf, nasb, jazmga bittadan misol keltiringchi. Yaktubu yaktuba yaktubu yaktuba yaktubu yaktubu Zaydun lan yaktuba Zaydun. Yaktubu Zaydun. I'roblaychi. يكتب زيد يكتب فعل مضارع مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة زيد اسم مرفوع وعلامة رفعه ضمة الظاهرة. Ana endi uhibbu an aktuba. Uhibbu an aktuba. Ikkalasini to'liq i'roblay. أحب فعل مضارع مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة أن حرف النصب مبني على السكون لا محل مبني على السكون لا محل له من الإعراب. أحب أن يكتب deysizmi ustoz? Uhibbu an aktuba. أن أكتب فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. Anda aytdingizmi anda? ها حرف نصب مبني على السكون لا محل له من الإعراب. Zo'r. Zo'r domla. Bahrononova Oshiya, Oyshaxon. Hozir. Hop. Abdurahimova Xadijabonu. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom domla. Endi navosibul mudori'ni o'qiganmiz, bilamiz. Faqat bir qator andazasini ko'rib olyapmiz, ha? Uridu an ashraba. Uni i'roblang, to'liq i'roblang. Keyin o'rniga at-tolibunaga misol keltirasiz. أريد أن أشرب. أريد فعل مضارع مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة. أن حرف نصب مبني على السكون مبني على السكون لا محل له من الإعراب. أشرب فعل مضارع مرفوع وعلامة أشرب فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة. إن الطالبون كم أستاذ؟ Hop, endi at-tolibuna yuriduna an yashrabu. الطالبون مرفوع وعلامة رفعه واو نيابة ضمة لأنه جمع مذكر سالم جمع مذكر سالم. يريدون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون نيابة من أفعال الخمسة ونون عوض عن التنوين. أن حرف نصب ومبني على السكون لا محل له من الإعراب. يشربون فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه علامة نصب حذف النون نيابة فتحة لأنه من الأفعال الخمسة ونون عوض عن التنوين. Domla. Ha, ustoz. At-tolibuna yuhibbuna an yashrabu dedim. Yashrabuna deyapsiz-ku. Ha, yashrabu. Uzr ustoz, yashrabu فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه حذف النون نيابة عن الفتحة لأنه من الأفعال الخمسة. Xo'p, endi musannaga at-tolibani yuhibbani yuhibbani qilmaylik. At-tolibani lam yashraba. Jazm bilan lam yashraba. الطالبان. الطالبان مرفوع وعلامة رفعه الطالبان وعلامة رفعه فتح ألف نيابة عن ضمة لأنه مثنى. لم حرف جزم نفي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. Lam harfu jazm bo'ladi. Lam. ها حرف جزم نفي. Keyingisi siz yashrob edimi? Keyingisi Lam yashroba. Ha, lam yashroba. Yashroba majzum fe'l mudori majzum va alamatu jazmihi hasfun nun niyabatan an sukun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Yaxshi, sizniki ham zo'r. Rahmat. Habibullayev Jobirxon. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alaykum Ustoz, man assalom. Mikrofonim boya ishlamay qoluvdi-da, uzr. Habibullayev Jobirxon. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom domla. Endi Lan lan ashrabal khamra ma'nosi? Hech qachon aroq ichmadim. Endi mana shuni i'roblaysiz, keyin xuddi shuni o'rniga at-talibatani qo'yib aytasiz. لن حرف جزم ونفي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. أشرب فعل ماضي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. Modiymi? فعل مضارع مجزوم علامة جزمه حذف حرف العلة لأنه Jazmmi معتل bu? الآخر. Harfi nasb deyapsiz-ku. لن حرف نصب مبني على السكون لا محل له من الإعراب. أشرب فعل مضارع منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة. الخمر وهو مضاف، الخمر مضاف إليه مجرور علامة جره فتحة نيابة عن الكسرة لأن Fe'l ham mudof لأن bo'lar ekan-da. إيه. الخمر مفعول به منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة، منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة. Endi tolibani qo'yaman. At-talibatani lan tashraba al-khamra. الطالبتان اسم مرفوع علامة رفعه ألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين. لن حرف نصب مبني على السكون لا محل له من الإعراب. أشرب فعل مضارع لن منصوب على تشربا، لن تشربا. لن تشرب، تشرب فعل مضارع منصوب علامة نصبه حذف النون نيابة عن الفتحة لأنه مثنى. الخمر منصوب علامة نصبه فتحة الظاهرة. Musanna bo'ladimi? Lan tashraba جمع bo'lsa. جمع المذكر السالم. Mikrofon ishlamay qoldi degan domla kim edi? Mikrofonim ishlamay qoldi dedi-ku. Hop. Sulaymonova bintu Azimjon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. At-talibatani lan tashraba. I'roblang. الطالبتان لن تشربا. الطالبتان مرفوع علامة رفعه، مرفوع علامة رفعه عن الضمة لأنه مثنى. الطالبتان مرفوع علامة رفعه. مرفوع علامة رفعه ألف نيابة. عن الضمة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين. لن حرف نصب. لن تشرب bo'ldi domla. تشرب فعل مضارع فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه حذف النون نيابة عن الفتحة لأنه من الأفعال الخمسة. خمرة منصوب وعلامة نصبه فتحة الظاهرة. Af'al xomsadan i'robi? Af'alul xomsalar i'robi af'alul xomsa. Af'alul xomsa yurfa'u subutun nun va yunsabu va yujzabu va yujzamu hazfun bihazfin nun. Asmaul xomsalarni i'robichi? Asmaul xomsalar yurfa'u bil vav va yunsabu bil alif va yujarru bil ya. Qarang, jarga misol keltiringchi. Jar fil bayti. Yo'q, asmaul xomsalarni jar holatiga misol keltirasiz. Ha. Asmaul xomsanimi? Jar holatida Abu hozir abika sallamtu ala abika. Ha. Sallamtu ala abika. Sallamtu ala abika. Sening otangga salom berdim. Sallamtu i'roblaymi domla? Salam fi'l modi mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab tu ضمير متصل ضمير متصل مبني على الضمة في محل في محل في محل حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. كين مدى على أبيك أبي مجزوم وعلم فعل مجزوم وعلامة جزمه ياء نيابة. إذا صدني زينب الدين. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. سلمت على أبيك إيه ربنتي؟ سلمت على الأبي. سلمت ماضي فعل مبني على السكون. فعل ماضي. فعل ماضي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. تو ضمير متصل مبني على ضمة لا محل له من الإعراب. لا محل demak ضميرlarga. في محل ده في محل. على حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. Mashq qilmadingizmi? Mashq qildim. Siz shu savol bermoqchi edim. Fi mahalli fi mahalli fi mahalli la mahalli muhim emas. I'robda o'rni yo'q dedim. O'sha i'robda o'rni yo'qligini bilib bersangiz bo'ldi. Qolganlarini i'robda o'rni borligini bilamiz. Qaysi o'rindaligi keyin o'tiladi. Asosiy o'rni bor deb ketamiz. Buni o'rni bo'lishi kerak deymiz. Keyingi bosqichda qaysi o'rindaligini o'rgatardim agar yaxshi mashq qilganingizda. I'robing mana bular. كي أجلس كي أسمع لكي أسمع أجلس O'tiraman eshitish uchun. Ikkalasida ham ma'nosi bir xil. Kay asma ham. أجلس فعل مضارع مبني على السكون ما على سبحان الله مبني على السكون لا محل له من الإعراب. أم مصعب. السلام عليكم. وعليكم السلام. إيه رب siz? أجلس كي أسمع. أجلس فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. كي حرف نصب ومصدر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. أسمع منصوب وعلامة نصبه الفتحة فعل مضارع الظاهرة. منصوب. فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. لكي أسمع، لكي حرف نصب ومصدر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. أسمع فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. Xo'p. لكي أسمع لام حرف jar bo'ldi o'zi. ها لي. لكي ها لي أسمع. حرف Buni ham جر. Qildingizmi? ها قلتم. Xo'p, boshqa fe'l qo'ying endi. أجلس كي Boshqa fe'l. Buni ham boshqa أشرب. Fe'l qo'ying. Buniyam أدرس كي أنجح. أدرس كي أدرس أنجح. كي أنجح. لكي أنجح. Ha, i'robni ikkalasini ham. أدرس فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. كي حرف نصب ومصدر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. أنجح فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. لكي أنجح لي حرف جر. كي حرف منصوب حرف نصب ومصدر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. أنجح فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. Af'al xomsalarni i'robi? أفعال الخمسة i'robi rafda subutun nun, nasbda va jazmda hasfun nun. Bittadan misol keltiringchi o'zingiz. Subutun nunga at-tolibuna yaktubuna. الطالبون اسم مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع مذكر سالم. يكتبون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة لأنه من الأفعال الخمسة. خب nasbga Xuddi shuni o'ziga lan qo'ysiz bo'ldi. الطالبون لن يكتب. الطالبون اسم الطالبون مرفوع لن وعلى yaktubu bo'ladi. الطالبون لن يكتبوا. الطالبون اسم مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع مذكر سالم. لن حرف النصب ونفي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. يكتب فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه حذف النون نيابة عن الضمة نيابة عن الفتحة لأنه من الأفعال الخمسة. Jazmga Lam qo'ying bo'ldi. الطالبون لم يكتبوا. الطالبون اسم مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه من جمع مذكر سالم. لم حرف جزم. يكتب فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه حذف النون نيابة عن السكون لأنه من الأفعال الخمسة. Yaxshi. Sizniki ham zo'r tam. Rahmat. Xo'p. Abdurahimova Sharifa. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Endi سأجتهد في دروسي إذا تنجح في الامتحان. Bu yerda asosiy misol idanga tepada bitta jumla o'tgan bo'lishi kerak. To'g'ridan to'g'ri kelmaydi. Qaysidir jumlaga javob bo'lib keladi. سأجتهد في دروسي deydi bitta odam. Men darslarimda qattiq harakat qilaman deyuvdi. Siz unga javob beryapsiz. Unday bo'lsa sen muvaffaqiyatga erishasan deysiz. Shundagi idan shunaqa holatda kelsa, keyin nasb qiladi. Fe'l mudori. Xo'p. سأجتهد مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في حرف جر. دروسي مجرور علامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه مثنى. إذا تنجح في الامتحان. إذا تنجح. إذا تنجح. إذا حرف نصب مبني على سكون لا محل له من الإعراب. تنجح فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في حرف جر. الامتحاني مجرور وعلامة جره كسر ظاهرة. Fe'llarning hukmlari. Ahkamul fi'l. I'roblab beraymi? Hukmlari nima bo'ladi? Fe'llarning hukmlari. Jam muzakkar salim i'robi. Hop, rofda vov bo'ladi. Nasbda ya, jarda ham ya. G'oyrimunsariflar qachon kasra oladi? Mudof bo'lganda va al olganda. Alamatul jazm. Alamatu jazm. Hazfu harfu illa, hazfu nun, keyin sukun. Sukun bo'ladi. Abdujabborov va Munira. Yaxshi domla sizniki ham zo'r. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom. Alamatur raf'i. Alamatur raf damma, alif, vav va subutun nun. Damma, alif, vav, subutun nun. Qaysi o'rinlarda? Damma mufrad, jamu taksir, jamu muannas salim va fe'l mudorida, alif musannada, vav jamu muzakkar salim va asmaul xamsada va subutun nun af'alul xamsada. Yaxshi. Hop, endi javozimul mudoriga keldik. Lam bilan lamma ma'nosi bir xil. O'tganmiz bularni. Faqat endi amalda ham bir bilib qo'yaylik dedim-da. Qo'yib i'roblaysiz, keyin bularning o'rniga af'al xamsalardan bitta qo'yasiz. Lam lamma lam yashrab zaydun lamma yashrab zaydun. لم حرف جزم مبني على السكون لا محل له من الإعراب. يشرب فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه السكون. زيد مرفوع وعلامة رفعه الضمة ظاهرة. لما حرف جزم ونفي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. يشرب فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه السكون. زيد مرفوع وعلامة رفعه الضمة ظاهرة. لم يكتب الطالبان لم يكتب الطالبان مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى ونون عوض عن التنوين. لم حرف جزم مبني على السكون لا محل له من الإعراب. يكتب فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه حذف النون نيابة عن السكون لأنه من الأفعال الخمسة. Yaxshi domla. Ma'nosi nima bo'ldi shunda? Lam bilan lammadi. Lam va lamma ikkalasi ham harfi jazm va nafyin. Lam fe'l mudorini oldida kelsa, ish harakat o'tgan zamonda bajarmaganligini bildiradi va haligacha bajarilmagan bo'ladi. Lamma bo'lsa, bu ish bajarilmagan bo'ladi, lekin bajarilishi kutilinadigan holatda lamma keladi. Yaxshi domla. Nima? Abdug'afforova Robiya. Zo'r sizniki. Abdug'afforova Robiya. Xo'p. Agar qatnashaman deydiganlar bo'lsa, aytinglar, kim qatnashadi? Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum Va alaykum assalom. Birinchi savol berganda, salom berganda abla. Nuriddinman ustoz. Nuriddin. O'qing keyingisini. La tashrob, la tashrabu, la taxsha, la tad'u, la tarmi. Mana shularning ma'nolari hammasida nahiy bo'ladi. Jazm qiladi va nahiy bo'ladi. Bularni o'tganmiz, amalda qo'llaganmiz. Endi biz nima qilishimiz kerak? Hozirgi holatimizda bularni i'roblab chiqishimiz kerak. Bularni ham i'roblab chiqqanmiz-ku oldin. Yo'q, mana bu la'ni o'ziga urg'u beryapmiz hozir. Mana shu la'ni i'robi shu. Shu bahanada o'tgan darslarimizni ham mashq qilib ketamiz. Ha, qiling. Hop. La harfu jazmin va nahyin mabniun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rob. Tashrab fe'l mudori majzum alamatu jazmihi as-sukun. La tashrabu la harfu jazmin va nahyin مبني على السكون لا محل له من الإعراب. تشرب فعل مضارع مجزوم علامة جزمه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة. لا تخشى لا حرف جزم ونهي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. تخشى فعل مضارع مجزوم علامة جزمه حذف حرف علة. لا تدعو لا حرف جزم ونهي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. تدعو فعل مضارع مجزوم علامة جزمه حذف حرف العلة. لا ترمي لا حرف جزم ونهي نيابة عن مبني على السكون لأنه معتل الآخر باسم. نيابة عن السكون لأنه معتل الآخر. Boshidan qiling. لا ترمي لا تخشى دم أستاذ. لا تخشى لا حرف جزم ونهي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. تخشى فعل مضارع مجزوم علامة جزمه حذف حرف العلة نيابة عن السكون لأنه معتل الآخر. لا تدعو لا حرف جزم ونهي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. تدعو فعل مضارع مجزوم علامة جزمه حذف حرف العلة لأن حذف حرف العلة نيابة عن السكون لأنه معتل الآخر. لا ترمي لا حرف جزم ونهي مبني على السكون لا محل له من الإعراب. ترمي فعل مضارع مجزوم علامة جزمه حذف حرف العلة نيابة عن السكون لأنه معتل الآخر. Mabniyatlar فعل ماضي وفعل أمر وحروف جر حرفlar. Mabniylar ikki qismga bo'linadi. Mabniylar ikki qismga bo'linadi. Mahalli la mahalla bo'ladi. La mahalla lahu min al-i'rob. La mahalla bo'ladiganlar siz aytgan modi, amr, harf. Harf. Fi mahallilarchi? Ismi ishora, ismi mavsula va domirlar. Yaxshi. Qani kim davom ettiradi endi? Zo'r so'zga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum ustoz, Abubakr. Alaykum assalom. Birinchi savol bergan domla kim edilar? Abdullayev Muhammad Amin. Abdullayev Muhammad Amin. Muhammad Amin. Keyingisini qilasiz. Bu yerda hammasida lomga urg'u berganmiz. Qolganlarini bilasiz endi. Yashrab Zaydun. Zayd ich. Li harfu jazm va amrin mabni ala al-kasra la mahalla lahu min al-i'rab. Yashrab fi'l mudari' majzum alamatu jazmihi as-sukun. Zaydun marfu' wa alamatu raf'ihi alamatu raf'ihi dammatu adh-dhahira. ليشرب لي حرف جزم وأمر مبني على الكسرة. يشرب فعل مضارع مجزوم علامة جزمه حذف النون نيابة عن السكون، ليدع زيد لي حرف جزم وأمر مبني على الكسرة لا محل له من الإعراب. يدعو فعل مضارع مجزوم علامة جزمه حذف حرف إلا لأنه معتل الآخر. زيد مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة. ليخشى حرف جزم وأمر مبني على الكسرة لا محل له من الإعراب. يخشى فعل مضارع مجزوم علامة جزمه السكون. مسلمون مرفوع علامة رفعه واو نيابة عن الضمة لأنه جمع مذكر سالم. من الله من حرف جار مبني على السكون لا محل له من الإعراب. الله مجرور علامة جره كسرة الظاهرة. ليرمي الولد الكذبة. حرف جزم ليرمي الولد tashlasin deyapsiz endi. لي حرف جزم وأمر مبني على الكسرة لا محل له من الإعراب. يرمي فعل مضارع مجزوم علامة جزمه حذف حرف إلا لأنه معتل الآخر. الولد مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة. الكذب منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة. Yaxshi domla. Sizniki ham. Yaxshi. Qani kim davom ettiradi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum domla. Alaykum assalom. Birinchi savol bergan domla. Salom bering. Abdumajidova Muslim. Abdumajidova Muslim. Abdumajidova Muslima. Savollarga javob beringchi qani. Fe'l qism bo'ladi. Fe'l uch qismga bo'linadi. Fe'l mozi, fe'l muzori, fe'l amr. Fe'l mozi o'tgan zamonga dalolat qiladi. Fe'l muzori hozirgi va kelasi zamonga dalolat qiladi. Fe'l amr buyruq fe'li hisoblanadi. Fe'l mozi nimalarga mabni bo'ladi? Fe'l mozi dammaga, sukunga, fathaga mabni bo'ladi. Misoli bilan keltiring. Misol uchun daraba bo'lsa, daraba fi'lun madi mabni alal fath la mahalla lahu min al-i'rob. Fe'l muzori qachon mabni bo'ladi? Fe'l muzori qachon nima bo'ladi deb savol beribdi? Fe'l muzori qachon muannas mabni bo'ladi? Muannas siyg'alarda mabni hisoblanadi. Nunun nisva qo'shilsa endi. Nunun nisva muannas jam siyg'alarda. Misol uchun daraba bo'lsa yadribnada mabni bo'ladi. Yadribna bilan yadribnada qachon mansub bo'ladi? Nasb qiluvchi harflar qo'shilganda mansub bo'ladi. Misol uchun lan yadriba bo'lsa, lan harfu nasbi, la mahalla lahu min al-i'rob, yadriba fi'lun mudori'un mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu zohira bo'ladi. Qachon majzum bo'ladi? Jazm qiladigan harflar qo'shilganda fe'l muzori majzum bo'ladi. Misol uchun lamma yaktub bo'lsa, lamma harfu jazmi va nafi la mahalla lahu min al-i'rob, yaktub fi'lun mudori'un majzum wa alamatu jazmihi as-sukun. Qachon marfu bo'ladi? Ha, lamma yaktub. Hop. Qachon marfu bo'ladi? Muzori fe'li o'zi rof holatda bo'ladi. Misol uchun yaftahuna bo'lsa, yaftahuna fi'lun mudori'un marfu'un alamatu raf'ihi subutun nun niyabatan 'anil damma li'annahu asma. Li'annahu af'alu xamsa bo'ladi. Af'al xamsadan i'robi. Af'alu xamsalarni i'robi af'alu xamsalarni i'robi raf holatda yurfa'u bi subutin nun, yunsabu va yujazmu va yunsabu bi va yujzamu bi hadfin nun. Yaxshi, domlalar. Bularda qolganlarni o'zinglar mashq qila olasizlar. Mu'rablarni mana muroja'a. Olingan darslarimiz murojaalari. Javozmul mudori' qo'shildi bu safar, ha? Savollar berilsa, mana shunga qarab mashq qilib kelasizlar. Xo'p. Yana kim o'qiydi? Assalomu alaykum, ustoz. Assalomu alaykum, ustoz. Alaykum assalom. Salom bergan domla birinchi. Hamzayeva Saodat. O'qing. Hamzayeva Saodat domla. Endi qarang domla. Biz deyarli kerak bo'ladigan atamalarni o'rgandik. Endi jumlaga kirishishga haligi harakat qilsak bo'ladi. Qarang, jumlani o'qingchi endi. Agar jumla ism bilan boshlansa, jumla ismiya bo'ladi va agar fe'l bilan boshlansa, u jumla fe'liya bo'ladi. Jumla ismiya birinchi ism mubtado va ikkinchisi xabar bo'ladi. Har ikkisi ham i'robda marfu bo'ladi. Ha, endi biz nima qilamiz shu paytgacha? Oddiy marfu deb ketardik. Endi bugundan boshlab nima qilamiz? Mubtadoligini so'zni boshida kelganligi uchun mubtado deymiz. Ha? Demak, ism bilan boshlansa jumla ismiya, fe'l bilan boshlansa jumla fe'liya deymiz. Jumla ismiya nimadan tashkil topadi desa, mana birinchi kelgan ismni mubtado, ikkinchisini xabar qilamiz. Ikkalasi ham marfu, mubtada marfu, xabar marfu. Oldin marfu deb ketardik. Endi mubtadoligini aytib yoki xabarligini aytib keyin aytamiz. Muhammadun alimun, at-tolibani mujtahid. I'robli domla. Muhammadun alimun. Muhammad olimdir. Muhammadun al-mubtada marfu va alamatu raf'ihi ad-dammatu zohira. Alimun xabar marfu va alamatu raf'ihi dammatu zohira. الطالبان مجتهدان. الطالبان مبتدا المبتدا مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين. مجتهدان خبر مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين. الطالبون مجتهدون talabalar tirishqoqdirlar. الطالبون المبتدا مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم. مجتهدون خبر مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم والنون عوض عن التنوين. أبوك مخلص. أبوك المبتدا مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه أسماء الخمسة. من الأسماء الخمسة. لأنه من الأسماء الخمسة. وهو مضاف. وهو مضاف كضمير متصل ومضاف إليه. مبني مخلص على الفتحة. كمضاف إليه ضمير متصل مبني على الفتحة لا في محل محل جار مضاف إليه. Ko'rib turibdi buni i'rob. في محل مضاف جر إليه مضاف lar إليه. jar bo'ladi-ku bilasiz. أستاذ مخلص خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. أمك جميلة. أم المبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة وهو مضاف. كي ضمير متصل مضاف إليه. مبني على مبني على كسرة. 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 مبني على كسرة في محل جر. في محل في جر محل جر. ومضاف إليه. في جميلة محل جر مضاف إليه. في محل جر مضاف إليه. جميلة خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة الظاهرة. Kim davom ettiradi? Assalomu alaykum, ustoz. Assalomu alaykum, Alaykum ustoz. assalom. Umurzoq Farhod ustoz. Umurzoqov Mustafa Farhod. Abu Bakr Siddiq. Ha, Umurzoqov Farhoddan keyin Abu Bakr Siddiq o'qib beradi. Umurzoqov Farhod. Qayerdan boshlab o'qiysiz, ustoz? Sizni o'z vaqtingiz yo'q shekilli, darsga kam kirganmisiz? Yo, darsga kirganman men doim, ustoz. Kirganmisiz doim? Doim kirganmisiz? Ha. O'qing Ha. boshidan, o'zbekchadan o'qingchi. Agar jumla ism bilan boshlansa, jumla ismiya bo'ladi va agar fe'l bilan boshlansa, u jumla fe'liya deyiladi. Jumla ismiya birinchi ism mubtado va ikkinchi ism xabar bo'ladi. Har ikkisi ham i'robda marfu bo'ladi. Bo'ldi. Qoidani bilib oldingiz. Ha. Al-kitabu sodiqi, ha, sodiqu Sodiqun haqiqiyyun. Sodiqun haqiqiyyun. Haqiqiy Ya'ni do'stdir degan. Haqiqiy, ha, kitob haqiqiy do'stdir. Hop, al-kitabu mubtado marfu va alamatu rafihi ad-dammatu zohira. Sodiqun xabar bo'ladi, ustoz. Sodiqun xabar marfu va alamatu rafihi ad-dammatu zohira. Haqiqiyyun. Bu ham xabar bo'ladimi, ustoz? Yo'q, marfu deb ketaverasizda. Ha, ism marfu va alamatu rafihi ad-dammatu zohira. Al-jamalu ni'matun. Ya'ni jamal tuyami? Tuya ne'matdir. Al-jamalu go'zallik degan. Ha, go'zallik ne'matdir. Hop, al-jamalu mubtado marfu va alamatu rafihi ad-dammatu zohira. Ni'matun xabaru marfu va alamatu rafihi ad-dammatu zohira. Al-malu ni'matun boylik ne'matdir. Al-malu mubtada marfu va alamatu rafihi ad-dammatu zohira. Ni'matun xabar marfu va alamatu rafihi ad-dammatu zohira. As-safaru qosirun. Safar qisqadir. As-safaru mubtada marfu va alamatu rafihi ad-dammatu zohira. Qosirun xabar marfu va alamatu rafihi ad-dammatu zohira. Al-umru qosirun. Umr qisqadir. Al-umru mubtada marfu. Zo'r. Abu Bakr, yaxshi sizniki. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Al-umru qosirun. Umr qisqadir. Qayerdasiz Abu Bakr siz? Qayerdasiz? Amanmi? Maktabda. O'qing. Al-umru qosirun. Al-umru qosirun. Umr qisqadir. Al-umru mubtada marfu alamat rafihi dammatu zohira. Qosirun xabar marfu alamat rafihi dammatu zohira. Xodimu nasi sayyiduhum. Insonlarga xizmat qiluvchi, insonlarning xizmatchisi ularni sayyidi hisoblanadi. Xodimu mubtada marfu alamat rafihi dammatu zohira. An-nas va huwa mudof, an-nasi mudofun ilayhi. Nasi mudof ilayhi majrur alamatu jarrihi kasratu zohira. Sayyidu xabar. Sayyidu xabar marfu alamat rafihi sukun. Dammatu zohira. Sayyidu va huwa mudof, hum damir muttasil. Hum damir muttasil. Mabni ala sukun fi mahalli jar mudofun ilayhi. Yaxshi. Zo'r. Abu Bakr zo'rdan. Qani kim davom ettiradi? Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Al-vafa'u daruriyyun. Kim sizdan? Al-vafa'u. Xumora, ustoz. Men qayerdan taniyman sizni? O'qing. Al-vafa'u daruriyyun. Al-vafa'u mubtada marfu'un alamatu raf'ihi dammatu zohira. Daruriyyun خبر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة. As-sihhatu amanatun. Sog'lik omonatdir. As-sihhatu mubtada marfu'un alamatu rafihi dammatu zohira. Amanatun xabaru marfu'un alamatu rafihi dammatu zohira. Allohu halimun. Alloh halimdir. Allohu mubtada marfu'un alamatu rafihi dammatu zohira. Halimun خبر مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة. محمد رسول الله. محمد Muhammad Allohning rasulidir. Muhammadun مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة وهو مضاف. رسول خبر مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة وهو مضاف. الله خبر مضاف إليه مجرور علامة جره كسرة الظاهرة. أنبياء صادقون. Anbiyolar to'g'ri so'zdirlar. Anbiyau ism marfu'un mubtada marfu'un alamatu rafihi dammatu zohira. Sodiquna خبر مرفوع علامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع مذكر السالم. الحياة جميلة. Yaxshi, davom. Hayot go'zaldir. Qarang, kim davom ettiradi? Assalomu alaykum, domla. Va alaykum assalom. Zaripova Oysha. Zaripova Oysha, o'qing. Al-hayatu jamilatun. Hayot go'zaldir. Al-hayatu Al-hayatu. Al-hayatu mubtado marfu alamatu raf'ihi dammatu zohira. Jamilatun xabar ismi marfu alamatu raf'ihi dammatu zohira. As-siddiqu vajibun. Vajibun. As-sidqu vajibun mumkin, ha? As-sidqu ha vajibun. Ya'ni sodiqlik vojibdirmi, domla? Yo rostgo'ylik vojibmi? As-sidqu nima degani edi, domla? Rostgo'ylikda, rostgo'ylik. Rostgo'ylik. As-sidqu mubtado ismi marfu alamatu raf'ihi dammatu zohira. Vajibu xabar marfu alamatu raf'ihi dammatu zohira. Al-kazibu haramun, ya'ni yolg'on haromdir. Al-kazibu mubtado marfu alamatu raf'ihi dammatu zohira. Xabar haramun xabar ism marfu alamatu raf'ihi dammatu zohira. Ism demaysiz, endi xabar marfu deb ketasiz endi. Aha, To'g'ridan marfu to'g'ri alamat xabar marfu deysiz. Yaxshi, yana kim davom ettiradi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingizni ayting. Nazarov Ilyosbek. Shahzodaman. Nazarov Ilyosbek yana. Shahzoda. Ustoz, faqat mani so'ramayotgandingiz-da, o'qisam bo'laveradimi? Bugun so'rayman-da, so'ramay akalar hammasi o'qib bersin bugun. Xo'p. Ilyosbek yana Shahzoda yanachi. Munira ustoz, assalomu alaykum. Salimjonova Munira. Salimjonova Munira yanachi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sayfiddin Xo'jayev. Sayfiddin Xo'jayev. Habibullayev Abdulloh. Habibullayev Abdulloh. Aha. Sayfiddin Xo'jayev ro'yxatda yo'q ekan hozir. Xo'p, qani birinchi Ilyos domla, sizdan boshlaylikchi. Al-kazibu haromun, yolg'on haromdir. Al-kazibu mubtadon marfun va alamatu raf'ihi dammatu zohira. Haromun خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة الظاهرة. العلماء مخلصون. العلماء مبتدا مرفوع وعلامة رفعه ضمة الظاهرة. مخلصون خبر مرفوع وعلامة رفعه واو نيابة عن الضمة لأنه جمع مذكر سالم. النون عوض عن التنوين. زيد قوي. زيد. مبتدا مرفوع وعلامة رفعه ضمة الظاهرة. قوي خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة الظاهرة. رجال الجيش أقوياء، ya'ni qo'shin kishilarimi, armiya kishilari kuchlidirlar. رجال مبتدا مرفوع وعلامة رفعه ضمة الظاهرة وهو مضاف. الجيش مجرور وعلامة جره كسرة الظاهرة. أقوياء خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة الظاهرة. Hozir qarang, domla. Siz rijalul jayshi aqwiyau deganda buni mubtado deysiz. Va huwa mudof, al jayshi mudofun ilayhi. Qildingizmi? Rijaluni mudof dedim. Mubtadoligini ham aytdim oxirida. Hop, al jayshini-chi? Muzofun ilayh majrurun va alamatu jarrihi kasratu zohira. Aqwiya o'sha qo'shinning kishilari nima aqwiya uni xabari bo'lib kelyapti. Yaxshi. Keyingi domlamiz qani? Shahzod. الأساتذة مخلصون. الأساتذة مبتدأ مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة. مخلصون خبر مرفوع علامة رفعه واو نيابة عن الضمة لأنه من جمع مذكر سالم. الطالبتان الأساتذ مجتهدة. مخلصون. أساتذ مبتدا، مخلصون خبر. Shunaqa qilib boshlaysiz endi. Ha. Boshqa ratda. الطالبتان مجتهدتان. الطالبتان مرفوع، مجتهدتان مبتدا مرفوع. مبتدا مرفوع. الطالبتان مرفوع علامة رفعه ألف نيابة Hop, عن sizniki الضمة. Shahzodami sizniki domla ismingiz? خ الطالبتان مرفوع علامة رفعه ألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى. مجتهدتان خبر مرفوع علامة رفعه ألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى. نون عوض عن التنوين. Yaxshi, keyingi الطالب domlamiz. ذكي. Keyingi domlamiz. Kim edilar? Munira domla. Salimjonova Munira. الطالبة عاقلة. الطالبة مبتدا مرفوع Qani علامة رفعه at-tolibatu ضمة aqilatun. الظاهرة. Qayerga keldi o'zi? At-tolibatu aqilun qayerda u? Pastga tushib ketibman ustoz, Zakiyun ekan. الطالب ذكي. الطالب مبتدا مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة. ذكي خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة. النساء مدرسة صائمة. طلب ذكي دار. النساء مدرسة صائمة. النساء ألف لام يحكم. نساء المدرسة صائمات. Madrasa ayollari ro'zadordirlar. نساء مبتدا مرفوع وعلامة رفعه ضمة الظاهرة. المدرسة وهو مضاف. وهو مضاف. المدرسة مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة. صائمات خبر. خبر مرفوع وعلامة رفعه. Yaxshi. Habibullayev Abdulloh. Muhammadur Rasululloh. Muhammadu mubtada marfu va alamatu rafihi dammatu zohira. Rasulu خبر مرفوع وعلامات رفعه الضمة الظاهرة وهو مضاف. الله خبر مجرور وعلامات جره كسرة الظاهرة. Allohi xabar va huwa mudof. Allohi mudofun ilayhi bo'ladi. مضاف إليه. أبوك طبيب قلوبي. Sening otang Qalb tabibimi? Qalblarning tabibidir deydi-ku. Qalblarning tabibi. Ha. أبوكِ مبتدأ مرفوع وعلامات رفعه واو نيابة عن الضمة لأنه أسماء الخمسة. من الأسماء الخمسة. من الأسماء الخمسة. طبيب خبر مرفوع وعلامات رفعه ضمة الظاهرة وهو مضاف إليه، أي وهو مضاف. قلوبي خبر مرفوع وعلامات رفع خبر مجرور وعلامات جره كسرة الظاهرة. الطالبات عاقلات. أبوكِ طبيب القلوب. Qani xabar? طبيب xabar bo'ladi. طبيب xabar bo'ladi. الطالبات عاقلات. Yaxshi. Talaba. Keyingi domlamiz kim edi yana o'qib beraman degan domla? Men edim, domla. Ismingiz? Men Sayfiddin Xo'jayev. Ikkinchi oydan qo'shilgan edim shunga. Ha, o'qing domla. الطالبة عاقلة. Talaba qiz aqllidir. الطالبة مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة. عالمة خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة. الطالبات حافظات القرآن. Talaba qizlar Qur'on hofizalaridir. الطالبات مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة. حافظات خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة وهو مضاف. القرآن مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة. Yaxshi domla. Hop, yana kim qoldi? O'qiyman deganlar bormi? Man o'qisam bo'ladimi, ustoz? Ismingiz? Jobirxon. Jobirxon. Ha, bo'ladi. O'qimadingizmi? O'qing. حفاظ القرآن أهل الله. Qur'on hofizlari Allohning ahllaridir. حفاظ مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة وهو مضاف. القرآن مضاف إليه مجرور علامة جره كسرة ظاهرة. أهل خبر مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة وهو مضاف. الله مضاف إليه مجرور علامة جره كسرة الظاهرة. الأب غني. Ota boydir. الأب مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة. غني خبر مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة. المعلمات شارحات درس. Muallima ikki muallima darsni sharhlaydi. شارحات. المعلمات مبتدا مرفوع علامة رفعه ألف نيابة عن الضمة لأنه جمع المؤنث سالم. شارحات خبر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة وهو درس مجرور علامة جره كسرة ظاهرة. زيد. Yaxshi. Hop. Demak, savolga javob bera olmabsiz-da siz-a? Boya sal hayajonlanib qoldim shekilli o'sha. Yaxshi. O'qimaganlar yo'qmi? Hamma o'qidimi? Hamma Ustoz, savol bor edi. Bering savol. Mana rijalul jayshida rijalul jayshi mubtado bo'ldimi? Ikkita kalima? Rijalun o'zi mubtado, u mudof, jayshi mudofun ilayhi bo'ldi. Keyin mana tabibul qulubida ham tabibun o'zi xabar bo'ladimi? Xabar bo'ladi. Tabib deyapsiz-ku. Qalblarning degan gap xabar emas-ku. Bo'ldi, ustoz. O'zi xabar. Biz bu yerda mubtadoni xabarda ajratishimizdan maqsad u marfu'ligini aytasiz-da. Xo'p, ustoz, rahmat. Yana kimda savollar bor? Menda bor, ustoz. Mana bu g'oyir munsarif bilan fe'l mudori mu'tallul axirda bil hurufga kirgizamizmi mu'rabat yoki bil harakatgami? G'oyir munsarif bil harakat, mu'tallul axir bil huruf bo'ladi. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi. Savollar yo'qmi qolganlarda? Yo'q. Xo'p, mana shu jumlalarni o'qib kelamiz. Ikkinchi oyga o'tadiganlar endi kimlar? Men ikkinchi oyga o'tadiganlarni ro'yxatini tashlab qo'yaman hozir. Kelishdingmi, Ustoz, domla? meni ham ro'yxatga qo'shib qo'yasizmi? Ana sizni keyingi oyda ro'yxatga qo'shib qo'yamiz, domla. Rahmat. Yaxshi. Savollar yo'qmi boshqa? Domla, o'tolmaganlar nima qiladi? O'tolmaganlar maza qilib aylanib yuradi. O'ynab yurishadi endi. Keyingi oyimiz qiyinlik qiladi. Keyingi oylar qiyinlik qiladi. Mana kurs davomida ba'zilar ikkita tanbeh olgan, ba'zilar ikki marta, uch marta kirmasa ham natijada yaxshi o'qishdi. Ha? Natijada yaxshi o'qishdi. 2-3 marta kirolmagan bo'lsa ham. Shuning uchun bu imtihon alohida hisob-kitob qilinadigan narsa bu. Ustoz, Labbaydan. Agar o'tolmagan bo'lsam, keyingi oyga ham bundoq harakat qilib ko'rardimda, 3-4 ta darsda sal keyinroq qo'shildim. Shuni aytmoqchi edim. Iltimos. Endi o'tolmaganlar aslida qo'shilmagani afzal. O'zini ham qiynaydi, bizni ham qiynaydi keyingi bosqichda. Ha? Yo'q, o'taman desa, biz imkoniyat beraveramiz. Qani ko'radi o'zini, harakat qilib ko'radi. Ha, bo'ldi. Xo'p, bo'ladi, ustoz. Savollar, boshqa savollar yo'q bo'lsa, mayli. Buguncha yetar ekan. Buni men nimaga qo'yaman? Internetga qo'yib qo'yaman. Namuna so'raganlarga to'g'ridan to'g'ri nima bo'ladi? O'zlari ko'rib oladi. Andaza shunaqa bo'ladi. Ustoz, Labbaydan. kichkina bo'lsa ham imtihon bo'ldi, haqqimizga duo qilib qo'ying. Alloh taolo domlalar, Allohumma solli ala sayyidina Muhammad va ala ali sayyidina Muhammad. Bu kichkina imtihon birinchi qadamimiz ilm yo'lidagi. Alloh taolo barchamizga o'zimiz orzu qilgan, o'ylab yurgan niyatlarimiz, maqomlar, yetishmoqchi bo'lgan darajalarimizdan ko'ra ulug'roq maqomlarga nasib qilsin. Alloh taoloning fazli keng. Kim ixlos qilsa, bugun bo'lmasa ertaga beradi. Yaxshilab so'ragan odamga hech qachon Alloh taolo mahrum qilmaydi, albatta beradi. Shuning uchun Alloh taolodan so'raymiz. Rabbana zidna ilman nafi'a va rizqan tayyiban wasi'an mubarakan fih va amalan mutaqabbala. Ya Parvardigoro, bizga o'zing manfaatli ilm bergin. Foydali ilmlarni, ikki dunyoda foyda beradigan ilmlarni ziyoda qilgin. Rabbana zidna ilman nafi'a va rizqan tayyiba. Muborak, barakotlik, pok, haloldan rizq bergin. Va amalan mutaqabbala, va amal qilishni ham nasib qilgin va bu amalimizni o'zing qabul qilgin. Va sallallohu va sallam ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohim. Salomat bo'linglar, domla.